Oqqan chiqqan? Yo'q, jo'rama ichmayman. Hurmatim yo'qmi? Hurmating bor, endi ichmayman, jo'ra. Hurmatim bo'lsa, hech lamatsa qilmasdan jo'ra. Mayli, hurmating uchun jo'ra. Hurmating uchun. Sharof, men 50 yoqqan. Yo'q, jo'rama ichmayman. Siz nima faqat boy zodagonlar bilan ichasizmi? Hurmatimiz yo'qmi? Yo'q, hurmating bor, jo'ra. Hurmating bo'lsa ishla. Bittadan solaylik. Oh, paftor, sirazi. Ha? Yo'q, men bo'ldi. Birovni hurmati yo'qmi? Buni ham hurmati bor-da. Ne bo'pti? Oldik. Jo'ra, men ichmayman. Bular bilan ichibsan-ku. Meni hurmatim yo'qmi? Ya men mana abida suvidan ichaman. Ishonasizlarmi, ta'mi o'zgachada. Mevani ta'mini birga bir olgan. Keyin mana qovunligi, yoshligimizda ko'p qovun bo'lardi, o'shaning ta'mida shunday ichaman. Abidan uyingda ichasan, xo'p? Hozir meni hurmatim uchun ichamiz. Tushundinglarmi? Oldik. Hurmatim yo'qmi? Ya unchalik hurmating yo'q, mayli ichaman. Ey Sharof. Qanday bunday ahvolga tushib qolding? Nima bo'ldi senga? Inayni yeri bo'ldi. Baxtgasan, qaraysan. Sani hurmatingni qilib 50 gram ichdim. Sani hurmatingni qilib 100 gram ichdim. Sani hurmatingni qilib 1 butilka aroq ichdim. Mana oqibat. Hurmatlaringga sani. Qani hurmatim bo'lsa 50 ming ber, 1 butilka aroq olay. Jo'ra ichasan-da olsan sira. Bu payt hurmatimiz bo'lmaydi bizda. Yur, Misha. Ey Sharof. Bor yo'qol. Ha, kelinam endi o'zicha ish qilgan kishim bo'lib turibdi mana. Mana. Molni sir tepdi. Yaqati dinomcha. Yaqati. Sabr. Yomon tepdimi? Ne ajadir ne bo'ldi-da? Beting ham katta-da, olib qocha olmagansan-da. Qachon ketamiz? Mana yozda sayohat qilishimiz uchun Rani beraverni qilib tur oldim. Beraverni nima u? 31-dekabrgacha Turkiyaga sayohat qilish uchun 60% chegirmada tur olsang bo'lar ekan. Qayerlarga olib boradi? Istanbul, Antalya, Bodrum, Alaniyaga olsang bo'ladi. O'sha paytda $1000 bo'ladigan turni hozir $400 olsang bo'ladi. Yana pulini borki, bo'lib bersang bo'lar ekan ketguninggacha. Qayerdan oldingiz buni? Ajelux Travel'da oldim. Yana boshqa kompaniyalardan ham olsang bo'lar ekan. Necha kunga? 8 kunga. Sabr qilish 280 kun, dam olish 8 kunginami? Shukr qil. Mayli, tez ketaylik, iltimos ketaylik. Ayb qilamiz. Hey! Yozga sayohatga aylanishga paket topsanmi? Oldin bizni jo'natasan. Undan keyin bilganimda qol. Mana nima? Kosa. Bu meni sabrimni kosasi. Aytaman. Dardimni onamga o'zim aytaman. Qaytaman.